Ikki oydagilar 1 million 200 ming, 200 ming, 400 ming qarang foyda qilyapti mana shu qo'chqorlar. 67-70 chiqdi mana shu. Kilasi. Kilasi. Bu qo'y ko'tardi ana shu yemni. Shu Ya, yemni ko'taraverdi. Yemni ko'targani uchun semirdi, misol. Yemni ko'taradigan, ko'tarmaydigan qo'y oladi-da. Yemni ko'tarib semirib oldi yaxshi. U pilistiradi. Endi yemni ham boshlanishi bor ekan, a demak. Ha, misol birinchi bir kasa, 1,5 kasa, 2 kasa, 2,5 kasa. Ko'tarishiga qarab oshirilaveradi. Oshirilaveradi. Hammaga assalomu alaykum. Saroy Uz kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun biz sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'idan akalar Ozodbek do'stimizni, ya'ni dehqon do'stimizni qo'y ko'rar ekanmiz. Bu yerda inshaalloh boqilayotgan akalar, mana shunday qo'chqorlar bor ekan. Bular haqida qanaqa yem beriladi, qanday tarzda boqiladi, shular haqida to'liq ma'lumot Ozodbek do'stimizni o'zlaridan berishga harakat qilaman. Albatta videoni oxirigacha ko'rib, bir dona like bosing akalar, sizlar uchun mana shunday qo'chqorlardan chiqarishda davom etamiz. Demak akalar, biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Ozodbek, jimsiz, charchamang. Hop, qo'ylar boqyapsiz, xudo xohlasa. Boqyapmiz. Ha, adashmasam, mana ular yangi keldi shekilli. Ular yangi keldi. Ha, bu bari qo'chqor a? Ha, bari qo'chqor. Mana Bular yangi keldi. Endi yaqinda olib keldi bularni. Yaqinda kelibdi, xudo xohlasa. Nechta keldi? 10 ta. 10 ta. Bu yerda 6 ta. Bu yerda 6 ta, bu yoqda 4 tasi. Hop, bular boqilayotgan adashmasam anchadan Bular beri. boqilayotganlari. Bular boqilayotgan akalar, shularga qanaqa yem beriladi, qanday tarzda boqiladi va qanchagacha foyda qilishi mumkin. Shular haqida to'liq ma'lumotni batafsil o'zingiz olamiz Ozodbek. Xudo xohlasa. Hop, necha bosh boqilyapti bugungi kunda hozir? Bugun hozir 10 bosh yangi kelgani. O bu yerda 9 bosh narigi eskilardan boqayotganimizdan. Ha, jami bittaga ham 20 bosh. Bittaga ham 20 bosh. 20 bosh. Hop, endi Ozodbek, narxi qanchadan kelaverdi endi? O'shasi qiziqda, misol uchun, mana qanchadan olgan? Bu yil yaqinda olgan bo'lsalar, ularni qanchadan Yaqinda olgan? bir 4 million 200 shunaqa qilib oldi. Sotilaveradi ham bular. Sotaveramiz. Qo'riladi bir yangirtirib, netib shunga. Ha, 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 ha. Qiziqqanlarga sotilaveradi. Qiziqqanlarga sotilaveradi bemalol. Bemalol sotilaveradi. Akalar, mana tevadan ko'rsatib qo'yamiz ko'tar. Bo'ylari ham o'zi 80 atrofini urish kerak. 70, 80, 80 atrofini uradi. Demak, 75 lik qo'zi emas. Demak, ular novcha novchagida ko'rib turgan bo'lsalar mana. Hop, Ozodbek, bular kattaroq, anchadan boqayotganlar ha bular. Bular kattaroq. Endi misol uchun bularni ham olgan narxlaring bor-u. Ha. Ha, misol uchun mana uni qanchadan olgan masalan, qanchadan olgansizlar? Hop, buni Adashmasam, paytida 3 million, 2 million 800 olingan. Endi 1 yil oldin bu. Ha, 1 yil oldin. Ha, bu Shunaqa bu ana buni o'zi 2 oymi 3 oy oldi oldik yaqinda. Yaxshilab yem berib berdik. Ancha yetilib qoldi ancha katta. Qancha olgan mana shuni? Buni 3 million 700, 3 million 800 olganmiz. 2 oy, 3 oy bo'lib qoldi. 2-3 oy bo'lib qoldi. Ha, buni sotildi. E, bu hozir- sotildimi? Ha, sotildi. Buni boqib turibmiz hozir. Ha, qancha sotilgan? Hop, ancha bo'lib qoldi. Bir 3 haftami, 2 hafta bo'lib qoldi. Sotganimizda 5 millionga ketdi mana shu. 5 millionga akalar. Hozir boqib turamiz. O'shanda qancha foyda qilgan bo'ladi? Hop, bu 1 million 400 ming ag'ba foyda qildi. Ha, ha, 1 million akalar. Nima qilindi? Qarang, bir oy, necha oy deding? 2 oy. 2 oyda akalar 1 million 200 ming, 200 ming, 400 ming qarang foyda qilyapti mana shu qo'chqorlar. Endi qanday yem berishlarini ko'rsatib ketamiz. Hozir endi misol uchun bunchada olingan, buncha foyda qiladi bilib olsa mana akalar, bu qo'chqor turishini qarang. Hop, bu qo'chqorimiz naslga yaxshi, Ha, naslga, nasl naslga yo'nalishiga. olaman deganlarga mana shu tavsiya qilaveradi. Buni mayda 3 ta bor naslga deyiladi. Mana ham bor ekan, akalar, qarang, Bu ham turish, bor. turishni qarang. Jonivor. Hayitga, Qur'on hayitga Ha, olaman Qurbon degan hayitga. tayyor yetilib qolgan. Yetilib qolgan tayyor. Tayyor. Misol uchun bu sotilgansa, bu ham qurbonlik olishdi adashmasam. Qurbonlik olishdi buni. Ya'ni iltimos qilib boqib turinglar deyishganiga boqib turuvdik. Ha, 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 ha. Haligi uyda sharoit bo'lmay qoladi. Bu Ha, qoladi. demak, bir kun yo 2 kun oldin olib ketishadi buni. Ha, bir kun, 2 kun, Qurbonlikdan 3 kun shunaqa. bir kun 2 kun oldin. Akalar, videoda boshida aytib o'tgan adashib, esimdan chiqib qolibdi. Barchalaringdagilar kelayotgan musulmonlar bayrami Qurbon hayiti bilan barchalaringni chin qalbimdan tabriklab qolaman akalar. Hammani ishiga omad, Alloh taolo barakasini bersin. O bu yerda bitta qo'yimiz yotibdi ekan mana akalar. Qani. Turchi, buni qancha olgansiz, Ozodbek? Shu Bayziddan? Shu hammasi bir xil. 2 million, 2,5 milliondan 3,5 milliongacha olingan hamma qo'ylar. Ha, 2,5 milliondan O'rtadan 3,5 million. tashqari. Mana ular. Ha, hammasi shu. Maydonlar ham bor. Mana Bular shu. mana ular. Ya bular ko'rsatib Ha, o'tibman. bular naslga olaman degan haqiqiy nasl. Kattalar ekan, ha? Ha, bular kattaroqlar. Mana bular. Akalar, to'yga desalar ham bo'laveradi. Qo'ylar bemalol. Qurolli qadisini qo'ygan nima bo'lsa ham ketaveradi. Bular to'yga deyman, Oq sizlar ham varianti ketaveradi. Bu yoqda oq ekan akalar. Ha, bular sotilaveradi, ham Ozodbek? Sotiladi bemalol. Endi bularni mana ular qanchadan olgansizlar? Shu 3 million atrofida olingan bularni. Ha, 2,5 3 million atrofida bo'lgan, orqadan ko'rsatib qo'yib. Hurmat endi katta bo'lib, haligi yo'q bo'lganiga. Mana akalar. Orqa tomonidan ko'rinishi, xudo xohlasa. Ha, rosa boqilgan. Paytda rosa 1 yil bo'ldi adashmasam, shuni olingan. Qoldi. Bir yil yaqinlashib qoldi. Chiqarganmiz bularni. Unda juda kichkina Unda edi. kichkinaroq edi. Ikki og'bag'ida Mana u qoralarni Haligi kutaduring turdi. U naslga olaman deganlarga naslga olaman degan akalarimizga ketaveradi. Mana akalar. Yemda akalar berishyapti ekan qo'chqorlarga. Ularga o'zlaring bir baho berib qo'yasizlar. Hammani ko'rasizlar akalar, mana shunday qo'ylardan 100 talab, 200 talab boqish nasib qilsin akalar. Demak, qo'rani qurilishi oddiy o'sha qo'lbola qilib yasalgan, Ozodbek. Ha, qo'lbola o'zimiz yasaganmiz. Mana akalar, mana ular olish 4 million 200 dollarmi? 4 million 200 shunaqa. 4 million 200 olishdi akalar mana shu qo'chqorlarni. Ha, bu yerda qanaqa ko'rinyapti, bilmadik, mayli, Endi ochmadi. mana ochilmagan haligi Ha, hap olmaysizlar unga. Ha, Vaqt mana bo'lmay shular. qoldi. Tevadan ko'rinishi. Ha, mana shundaylar qo'ra ham oddiy qo'lbola uslubda tayyorlangan. Og'il ichiga, mana bunday og'illar ichiga tayyorlangan. Endi qo'yni jayib bo'lsa, bunaqa oxir qilib qo'ysalar, o'zi bersangiz akalar qo'y yuraveradi, Ozodbek. Ha, u odamni o'zi holatiga qaraydi-da. Ha, sharoitiga. Sharoitiga qaraydi. Mo apalabga bizda shu borlig'i uchun qo'yganmiz o'rtaga temir Ha. Temirdan qo'yib berilgan. Misol boshqa narsa qo'ysa ham bo'ladi. Taxtami, nima bo'lsa bo'lsa-da. Bunaqa o'xir yasab keladi o'zi. Yasab Misol keladi. uchun, ha. Misol Endi o'rniga boshqa narsa qo'ysangiz ham bo'laveradi bemalol. Ha. Endi Endi o'zini kelib chiqishi sharoitiga bog'liq bo'ladi. Ha, sharoitiga qarabgina qurasizlar. Endi bu yerdan ko'tarilib qurilgan Yerdan qo'ramiz. Ha. ko'tarilgan, yerdan ko'tarilgan. Yerdan ko'tarilgan akalar, axlati ham pastga tushib ketadigan qilingan. Endi kimdir sharoiti haligi tashqari naves qurishi mumkin, Ha. to'g'rimi? Navesligi ham qursalar akalar inshaalloh foyda qilaverasiz. Nimaki qo'yda baraka akalar, qo'y barakasi. Boqsangiz inshaalloh semirib, yaxshi yem bilan semirib ko'taradigan variantlar akalar. Mana shu qo'ylarimiz endi 1 yil atrofi, misol uchun endi mana 2-3 oyda akalar 1 million 400 ming foyda qilgan bo'lsa, haqiqiy akalar, misol uchun 10 ta 20 ta olsalaring, yaxshiroq yem deb beraversalaring ketaveradigan variant bo'lar ekan inshaalloh. Qo'y Yaxshi, baraka. yaxshi. Mana ularni ham xudo xohlasa boqaverasizlar agar haligi mabodo endi sotilib haligi bo'lmasa, bular ham dashi boqishga Boqilaveradi. olinadi. Telefon qilsak, telefonga kelishaveramiz ham. Qurolliqqa bemalol aytaveradi bular ham. Bular ham aytaveradi endi misol uchun Bu sal kichkinaroq varianti bunga qaraganda. Misol endi nargilari qimmatroq bo'lishi mumkin. To'g'ri kelmaydi dedi-yu. Bular sal kichkinaroq, ammo kilo bosaveradi. 50 kilodan ko'p chiqadi bular. 50-60 kilo bada chiqadi. 50-60 kilo bag'da. Nargilar endi o'sha 70 Endi qarang, maslahat endi bu kimdir endi qurbonlik haligi qiladi. Bular ozgina haligi bes bo'yicha jichak anavraqmi deyman-da, bitta ikkitasi misol uchun mana ular ozg'in, mana ular ozg'in, misol uchun sariq semiz bo'lsa, mana semiz bo'lsa bitta ikkitasi haligi. Endi semiz semizlardan tavsiya qilinaveradi. Ha, u kelishib olinadi. Telefon qilsa bo'ldi. Ha, telefon qilsanglar pastda nomer, mana shu nomerlarga aloqa chiqasizlar, pastga nomer qo'yib ketamiz. Lekin mana sotilgan bo'lsa, misol uchun mana uni olishlari mumkin. Bo'lmasa mana uni kattaroq qilaman akalarimizga mana qora ham ketaverar ekan mana. Nasl yolaman deydimi, to'yg'ay deydimi? Ketaveradi. Mana narsani akalar Bo'lsa ketaveradi. naslga olaveraman mana shu narsani akalar Naslga mana. haqiqiy bo'laveradi. Oldin qarang to'shlarni. Mana akalar. O sariq sal kattaroq, narigi sariq naslga deyotganimiz undan sal kichkinaroq. Ikkalasi bir xil, bu sal kichkinaroq, bu kattaroq variant. Ha, bu yemni ko'proq yeganda talashibdi. Ha, sal talash ko'proq yeb qo'ygan. Endi Ozodbek, menga qarang, ko'pchilik qiziq, qanaqa yem berasiz? O'shalardan ko'rsatib ketaylik endi. Misol uchun mana shu qo'chqorlar qanaqa yem bilan semirgan? Endi videolarimizni ko'rayotgan bo'lsa oldin ko'rgansiz, bug'doylar qaynatib berganmiz. Ha. Oldingi paytlarda. Oldingi paytlar qishda bo'lganda u narsa. Hozir yozda achib qolgan, suvda bir nima bo'lgan, bir nima bo'lgan bo'ladi. Yengilroq yem berasiz deyman yozda. Az yengilroq uni qilib bersa ham bo'laveradi aslida. Prosta Endi yozda bunaqa narsalar yuring, ko'rsatamiz. Qani ko'rsatib o'tib ketaveraychi bir qator akalar, mana shu qo'chqorlarimizga qanaqa yem beriladi. Qiziqqanlar bo'lsanglar, nima berasiz endi? Mana, mana yemdan beramiz. O bu nima narsa bo'ldi? Ha, erpani Erpa. maydalangan ekan. Erpani maydalangani. Erpani maydalangan ekan akalar mana. Rivojlangan. Mana shunga olib ko'rsatay mana akalar, erpani maydalangan ekan. Bu yerda kepagimiz bor. O bu yoqda Bu yerda kepak. kepak. Kepak Demak, beramiz. И mayda. Kerma ko'rim. Ha ha ha. Ko'rim ham berasizlarmi? Ko'rim ham beriladi. Mana mana shuni shunday olib ko'rsatib qo'yinglar, maydaligi maydasidan ekan akalar mana. Ko'rimni qanaqa berishda o'zini haliklari bor, Ha. farqi bor. Qanaqa misol uchun Suvga o'tib bersa yaxshiroq bo'ladi asli. oldinroq o'tib qo'yasizlarmi? Ha, o'tib qo'ysa yaxshi bo'ladi misol. Erib nimaki Har xil o'zida. odamni vaqti bo'ladi, vaqti bo'lmay qoladi, shunaqa vaziyat bor-ku. Vaqti bo'lmay qolsa shunday qilib beraversa ham asli bo'laveradi. Endi misol uchun o'tib bergan yaxshi. O'tib bergan yaxshi, foydaliroq. Foydaliroq. O'tib bergan yaxshi. Ko'rim demak akalar, o'tib berganingiz yaxshi ekan. O'tib bergan Demak- yaxshi. Menda kunjara ham bor, Ha, bergani. Kunjara ham berasizlar. Ha, kunjara ham qo'shib berib turamiz ora-orada. Kunjara ham beriladi. Tuz ham qo'shasizlar, ha? Tuz berib turamiz. Akalar tuz ham qo'shib qo'yadi. Nimaki, qo'ylar ham endi tuz haligi kerak, misol uchun shu narsani yaxshi ko'radi, Shu narsa boshqa narsa yemadi, bo'ladi. devorlarda haligi qilib yalab bir nima qilavermaydi. Ha, ha, demak, to'rt xil yemimiz. Yo, asli yemlarimiz ko'p. Yem ko'p. Yemlarimiz ko'p. Hozir bu yerda qolgani shu edi. Yana bir video qilsak ko'rsatamiz-u. Nima nima berasizlar bundan tashqari misol uchun? Hop. Hop, haligi beramiz. Makka. Bug'doy, Ha. bug'doyni haligi berishimiz o'ti beriladi. Ha. Yo, Makka, Makka, Makkani kekalab netib bergan paytlarimiz ham bo'lgan. Ha. Hozir endi shu narsalarimiz qolgan ekan, xato bo'lishmaydi. Ha, shu narsalarni demak Olib kelamiz. hozir hozirchalik to'rt xil yem. Hozircha ha, to'rt xil ko'rim. berib turibmiz. Ko'rim, arpa, kepak, bu yoqda akalar kunjara. Kunjara berib turibmiz Kunjara. hozir. Endi tuzni ham me'yorda qo'shishaveradi. Ha. Me'yorda qo'shishadi akalar. Mana shuni, mana mana berasizlarmi endi hammasini? Mana shu idishda. Ha, mana shu idishda mo'ljallab, misol endi menda 20 ta qo'y bor. Hammasiga mo'l kasada, mana bunaqa kasalada, misol ikkita, 1.5 ta holatga qarab, u Endi qarang, ko'tarishga monoqo'rada qaraladida. ha, monoqo'rada 6 ta qo'y turibdi. Bitta oxir. Bittasiga shu 6 taga mo'ljallab solasiz. Ha, yuradi hammasi. Yuradi hammasi. Chekib, chachib solib qo'ysangiz bo'ldi. Yuradi xudo xohlasa. Ha. Ha, akalar, buloq ham shunday me'yorda shunday solib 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 qo'ysalar, yurak o'zi qo'yiladi, ishtahasi ham zo'r ekan akalar, oxirini tozalab qo'yyapti. Endi mana ular yaqinda kelishimiz 2-3 kun bo'ldi og'illarni. Buloq ham yem beryapsizlarmi endi? Unga ham yem beryapmiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa yaxshi niyatda boqishyapti akalar. Oddiy uy sharoitidagilar mana shunday qo'y boqish usuli. Endi daromadni o'zlaring eshitmang. Misol uchun endi mana ularni ham sotiladi akalar. Qiziqqanlar bo'lsa albatta aloqa chiqarsa qurbonlikqa ham, boshqaga ham. Ha. Aytaveradi joyi bular. Yo'q, telefon qilishsa, kelishib, netib, hammasini gaplashib olinaveradi. Gaplashinaveradi. Ha. Misol uchun endi kimdir kelasini so'raydi, bo'yini so'raydi. Ha? So'raydi. Shunaqa hammani haligisi bor o'zini, har Ha. xil. Umudirim so'raydi, kelas kerak deydi, bittasi naslga deydi mana ulardan. Ha, naslga kerak. Misol uchun mana qo'chqor varianti desa menida bor. U har xil variantidan bor. To'p bor. beriladi. 20 ta bor akalar. Ha. Aloqa chiqarsin Telefon inshaalloh. qilishsa, haligi qolib ketishmaydi. Qo'ysiz qolishmaydi. O'zi qolishmaydi. Lekin akalar dehqon akalarimiz nimaki, misol uchun 1 yil bo'lgan bo'lsa og'illarga endi sotadigan payt keldi. Nimaki boqib qo'yilgan. Endi qurbonlik ham yaqin akalar qurbonlikka so'yaman deydigan akalarimiz bo'ladi. Ha, bular ham Bemalol yetilib aloqa qoldi-da. chiqaverishdi. Bunday yetilib qoldi. Bu qo'y qo'rilarni bo'shatsa, mo'la sotilsa sotildi, sotilmasa bularni o'rniga olsak aytganimizdek. Mana yerda turg'andan ko'ra bitta-bitta turg'ani yaxshi asli. Ha, asli bitta-bitta turgani Bitta-bitta yaxshi. turg'ani yaxshi. Nimaki, bu yerda hozir aytdik uni kichkina, uni katta deb. Ha, Asli mana shu yerda turganlar ham birinchi. asli birinchi Ha, turgan bu yerda kelganda. Hozir biz sarig'i kattaroq, unisi kichkinaroq deyapsiz-ku. Misol sarig'i kuchliroq bo'lsa, mayda sal surib, tepib, urib netishda. Ha, ko'proq yem yeb yeb qo'yadi. qo'yadi. Ha. Ya'ni sal kichkinaroq bo'lib qoladi shu nisbatan. Ha, ha. Misol uchun Odam hozir o'zini vaziyatiga qaraydi-yu. ha, hozir mono qo'y bilan mono qo'y solishtirish mumkin. Nimaki bu paytida ozgina nimjonroq bo'lgan, mono mono bilan teng kelgan deyapsiz, lekin mono kattarib ketgan. Nimagaki Kattarib ketgan hozir sal. yemni ko'proq yeb qo'ygan bu surib. Endi ko'proq yeb qo'ygan surib. I monolni hozir yaqinda oldim mana eshikdan. Ikkita edi, bittasini sotib yubordik. Mana buni oldik. Mo undan kattaroq, bu bundan qaraganda ancha katta. Nega? Chunki alohida uni oldi olib qo'yganmiz, alohida qo'rada. Alohida olib qo'yilgan. Bu to'rtta turgan paytida to'rtta turgan paytlarda ozgina semirishdan qolib ketgan. Ha, shunday. Bo'ldi, aka, tushunarli. Demak, akalar mana shunday ana kletka qilib boqsangiz, mana alohida alohida qilib boqsangiz foydasi ko'proq. Foydasi Nimaki, ko'proq bo'ladi. mana qilib to'p turib 6 ta, 5 ta hisob qo'ysalar ham bittasi yemni ko'proq yeydi, bittasi kamroq yeb qo'yishi O'sha mumkin. ikkita O'shani hisobiga ham sal ko'proq edi, bitta ikkitasi kuchsiz sal kamroq yeb qolgan holatda asli semirmay qolmaydi, semirishga semiradi-yu, sal kichkinaroq bo'lib qoladi. Ha, haligi yemni kamroq yeyish hisobiga, ha, boshqalari, ha, kuchliroq misol uchun yeyotganlari surish purish qilganda kamroq yeb qo'yishi mumkin. Demak, tushunarli. Qo'yni kletka qilib boqsang yaxshi. Endi misol uchun qo'y bir yilda kirib chiqdi sizlarga boqsalarim. Bir yilda 6 oy, 7 oy qaraveradi, falisi yetilishiga qarab. Ha, yetilishiga qarab chiqitaveradi. Ha. Demak, qo'yni qanday qo'zilig'ida olasizlar hammasini? Ha, qo'zilig'ida olamiz. Bular ham qo'zi. U qo'zi endi sal kattaroq oldin, ha, 2 million, 3 million haligi qilsa kichkina og'ondan Katta mana shunaqa bo'lgan. Katta olgan yaxshiroq deb o'ylardik Hozir endi. qandaydir moslamayev mana ko'rsatish, to'liq ko'rsatishdi. Mana akalar mana shunday qo'zi haligilar misol uchun endi mana oldi tishi buzishga kelgan. Ha, ha. Endi qarang, misol uchun Kelib qoldi o'zi. qo'yni olishadi. O'zimizni misol uchun Vohani qo'ylari bor, Qirg'izistonniki bor, Tojikistonniki bor. Qaysi qo'ylarni olib boqqan yaxshi deb o'ylaysiz? Endi u odamni o'z ko'niga bog'liq. Ha. Asli hammasiga bor-u. Qarasangiz zakunli bo'ladi. Ha, qarab mehr berilsa, Mehr zakun bersa, hamma narsa semiradi. o'zgaradi. O'zgaradi. Endi misol uchun siz boqdingiz, misol uchun mana Qirg'izistonniki bo'lishi mumkin, mana Qirg'izistonniki bo'lishi mumkin, mana Qirg'izistonniki bo'lishi mumkin. Mana qoralar endi o'zimizda jaydarlar bo'lishi mumkin, mana ular, mana ular. O'shaning uchun qaysi yaxshi o'zgaradi degan maqsadda bu savolni berganimda endi asli qarasa hammasi ketaveradi. Endi misol uchun tez ketadigani bor, pastroq ketadigani bor-da. Ha, ha. Endi u haligi qo'yni o'ziga bog'liq-da. Mana keyinda Ha? mana ko'rsatadigan bo'lsak, mana 2 oy bo'ldi dedikmi? Ha, yaqindamikin? Yo'q, yaqinda emas. Bir oy o'tib qoldi adashmasam. 67 70 chiqdi mana shu. Kilasi. Kilasi. Bu qo'y ko'tardi ana shu yemni. Shu Ya, yemni ko'taraverdi. Yemni ko'targani uchun semirdi, misol. Yemni ko'taradigan, ko'tarmaydigan qo'y bo'ladi-da. Yemni ko'tarib semirib oldi yaxshi. U plyus tarafi. Minus taraflari ham bor. Qo'y o'shani ko'tarilmay bo'kib qoladi. Ha, yem ko'proq berilishi Yem hisobiga, ko'p bo'lmasam berilishi oshib ketish hisobiga. Misol hozir bu bir oy, birinchi oy sal kamroq kamroq berib urgutib olinadi. Sразу to'ppa tashlab bo'k ko'tarib birdaniga. Ha, birdaniga haligi. Endi yemni ham boshlanishi bor ekan-a demak. Ha, misol birinchi bir kasa, bir yarim kasa, ikki kasa, ikki yarim kasa. Ko'tarilishiga qarab oshirilaveradi. Oshirilaveradi. Mana ular shu yoshligida og'amiz bular bundan og'ir aniq, bundan og'ir chiqadi. Ha, bu encha bog'lan ekan. Encha bog' O'zi ham og'ir o'zi ham chiqadi. ko'rinib turibdi. Ko'rinishi aytib turibdi. Bular sekin o'z yoshligidan boqib chiqasiz. Alisiga qarab ko'taraveradi bular keyin. Ha, katta bo'lib qoldi. Qancha tashlasangiz ko'taradi bular. Ko'taraveradi bular. Yoshligidan yeb chiqqan tana o'zi bu bo'lgan haligi, kelib bo'lgan. Qancha yesa ham ko'tarish holatiga kelib qolgan. O'sha kelib, netib ko'tarishiga qarab o'zingiz bunday qo'y qaraganingizda, misol hozir mana to'xtadi, tugagan narsasi. Tugagan. O'sha ko'tarayotgan yetqonidan-da, ha, to'xtaligi yemasdan bir nima qilmay, allaqanchasi ortib qolgan bo'lsa, u sekin o'zi ya to'l bo'lgan bo'ladi, u ya ko'tarmayotgan bo'ladi shu Ha, yerda. ha, ha. Demak, yemni ham boshlanishi bor. Ozgina ozginadan beri boshlasalar ham ketaveradi. Sekin sekin Yemni ko'tarishiga qarab beravergan sizlarga. Endi boshqa beradigan ma'lumotimiz qolmadi o'ylayman. Nimaki, qo'ylar sotilaver ekan, agar qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqin inshaalloh. Kattasidan deysizmi, kichkinasidan deysizmi, Ozodbek do'stimiz o'zlariga aloqa chiqsalar ham Ko'ngilisi hammasini o'xshatib beramiz. o'xshatib berilaveradi akalar. Qurbonlikqa lekin ona qo'ylar ko'rsatganlarimiz aytavergan akalar. Yana bitta gap aytgancha uni uyimga hozir olib ketib boqaman, haligi qilaman, jey qidirish kerak, o'sha kuni nima bo'larkan deydi, haligisi yo'q. Ha, qurbonlikqa demoqchisizda, endi olsa. Qurbonlik oldim, mana uni oldi dedi-ku. Haligi uyda jey bo'lmaydi, misol endi. Hozir bu qancha qanaqa bo'layotganimizni tushuntirganimiz bilan u odam borib tushundimi, tushunmadimi, tap etib tashlab bo'ktirib, va endi nima bo'larkan, siqilib o'tirishda haligisi yo'q. Misol kelishib qolsak, Demak- boshqani berilaveradi, Ha. o'sha holatga qaraveradi uni. Endi pastda nomer qo'yib qo'yamiz akalar. Nima so'raydigan narsalar bo'lsa, misol Ha. uchun Ozodbekni o'zini emasmi, endi dadangizlar ham qaraydilar misol uchun. Akam hamma qaraveradi, nomerini berishaveradi. Nomerni pastda mana shu nomerni qo'yib qo'yamiz akalar. Aloqa chiqarsizlar, qanaqaligi maslahat kerak bo'lsa, Ha. aloqa chiqsalaring inshaalloh maslahat berilaveradi. Qanaqa boqiladi, misol uchun qanaqa qo'ya olish kerak, bular demaklar aloqa Ha. chiqarsizlar Qanaqa inshaalloh. qo'ya olish kerakmi, u qo'rilarda qanaqa balik qilinganmi? O'tgan safar video qilamiz, bu eshiklar yaxshi chiqibdi, qanaqa ochiladi degan. Bu narsa olinadi asli mana. Bu yerda bu ko'pligi. Ha, mana narsalar simlar akalar, mana shuni olib suriladi. Yana maydadan qo'yib, olib turib surilsa yana Ha, oxir olinib eshik Yerga tushish qilingan. shart emas o'xirda. Mana sal surilsa, mana yerda o'z boltga qilib Ha, qo'ygan. ha, ha, Ochib bu yoq- turib tushirib olinaveradi bemalol. Surib olinaveradi akalar. Bu ko'pligi uchun moladi. Mana o'zini bunaqa reshetkali qilib qo'yilgan bunaqa narsalarni. Shunday olib, shunday qilsangiz o'zi qo'yib tushadi, bemalol olib chiqaverasiz. Olib chiqishga ham Удобный. удобный bo'ladi, xudo Bunaqa xohlasa. qilib, qiynalib, o'zingizni qiynab haligi pastlardan netgan, ichkariga qo'ygan qilmay, bemalol savollar bo'lsa berishaveradi. Berishaveradi akalar. Pastda nomerga aloqa chiqasizlar inshaalloh. Qiziqtirgan savollar bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Yana bitta gap akalar, o'zlaringda misol uchun maslahatlar bo'ladi ko'p qanchadami? Misol uchun 50-60 yildanmi qo'yib qo'yayotgan tog'alarimiz bo'ladi. Maslahatlar bo'lsa akalar, endi misol uchun qo'yni kimdir tez semirtirishni biladi, a? Ha. Yemni qanaqa berishlari qiladi. O'shani ham akalar telefon qilib, yo bo'lmasam kommentariya yozib, ulim mana shunaqa boqsam bunaqa bo'ladi. Endi ko'pchilikka maslahat bo'lib qoladi-da u narsa. Ko'p odam, kattalar ko'p boqqan, uni biladi baribir. Biladi. Demak, ana shunaqa Yosh misoli, ja endi 1-2 yil boqib, haligi qilavermaganmiz. Ular anchani ko'rib qo'ygan baribir. Haligi maslahatlaring bo'lsa akalar kommentariyaga shuni yozib qo'yinglar. Endi boshqalar ham ko'pchilik ko'radi bu videoda. Ko'pchilikka foydali bo'ladi. Ko'pchilikka foydali, manfaatli video bo'ladi deb o'ylaymiz akalar. Shunaqa maslahatlarni kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Inshaalloh akalar, bo'lmasam videoni yakunlaymiz. O'zlaringni qiziqtirgan savollar bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Keyingi videomiz kommentariyalar asosida bo'ladi. Misol uchun o'zlaringni qiziqtirgan kommentariyalar asosida bo'ladi akalar. Videomizni inshaalloh yakunlayveramiz bo'lmasam. Ozodbek, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. O'ylar mana shunda uyingizda 20 ta, 30 ta, 100 ta turish nasib qilsin. Kelaversin.